بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم ألتن سلسلة كورساتونين مخلصلار بغن ستوديا مزمهمانة إمام بخاري نامدهي تاشكنت إسلام إنستيتوتنين حديث بويشة متخصص أستازلاردن ألتن سلسلة loyihasining hadis ilmi bo'yicha mutaxassislaridan Muhammadxon Sirojiddin o'g'illari domlamiz tashrif buyurganlar. Domla studiyaga xush kelibsiz. Rahmat. O'tgan ko'rsatuvlarimizda asosan islomning madori bo'lgan hadislarni o'rganganmiz. Bugun o'rganadigan hadisimiz ham bugungi kunda musulmonlarning o'zaro muomalalar uchun juda muhim sanalgan hadislardan biridir. Odatimizga ko'ra oldin hadisni arabiy matnini o'qib, undan keyin tarjimasini aytamiz. Keyin bevosita hadisning sharhiga o'tamiz. An Abi Hurayrata radhiyallohu anhu qol qala Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam la tahasadu va la tanajashu va la tabaghadu va la tadabaru ولا يبيع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره التقوى هاهنا ويشير إلى صدره ثلاث مرات بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه رواه مسلم ابو هريره رضي الله عنه دان روايت qilinadi رسول الله صلى الله عليه وسلم shunday dedilar bir biringizga hasad qilmanglar bir biringizga najish qilmanglar bir biringizni yomon ko'rmanglar bir biringizga orqa o'girmanglar biringiz biringizni savdosini ustiga savdo qilmasin Allohning bandalari birodar bo'linglar. Musulmon musulmonning birodaridir. Unga zulm ham qilmaydi, yordamsiz ham tashlab qo'ymaydi, unga yolg'on ham gapirmaydi, uni tahqirlamaydi ham. U kishi shunday deb 3 marta taqvo bu yerda deb ko'kslarga ishora qildilar. Kishining yomonligi uchun o'zining musulmon birodarini tahqirlashi kifoya qiladi. Musulmonning bor budiri musulmonga haromdir. Qoni ham, moli ham, obro'si ham dedilar. Imom Muslim rivoyat qilganlar. Bugungi o'rganayotgan hadisimizni roviylari Abu Hurayra radhiyallohu anhu haqlarida oldingi ko'rsatuvlarimizni birida ma'lumotlar bergan edik, lekin Abu Hurayra radhiyallohu anhu ni sahobalarning ichida ko'p hadis rivoyat qilgan sahobalarni ichida tutgan o'rinlari ulug' bo'lganligi uchun bugungi ko'rsatuvimizda ham u kishi haqlarida ba'zi ma'lumotlarni berib ketishni lozim deb bildik. Shulardan birida Abu Hurayra radhiyallohu anhu o'zlari haqida shunday deydilar, ya'ni meni qaysi bir musulmon ko'rsa, men haqimda eshitsa, menga muhabbat qilmay qolmaydi degan ma'nodagi gapni aytganlarida atrofdagilar siz nimaga bunaqa deyapsiz degan savolni berishgan ekan. Shunda Abu Hurayra bir rivoyatni aytib bergan ekanlar. Abu Hurayrani onalari mushrika holida bo'lgan ekan. Abu Hurayra u kishini doimo islomga da'vat qilar ekanlar, hidoyat topishlari uchun u kishiga nasihatlar qilar ekanlar. Kunlardan bir kuni onalariga odatdagidek islomga da'vat qilib ba'zi bir nasihatlarni qilib turganlarda onalari u kishiga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam haqlarida Abu Hurayra yoqtirmaydigan gaplarni gapiribdilar. Abu Hurayra bundan xafa bo'lgan hollarida payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni oldilariga yig'lab kelibdilar. Yo Rasululloh, men onamni da'vat qilaman doimo islomga. Mana bugun ham da'vat qildim. Siz haqingizda men eshitishni yomon ko'radigan gaplarni aytdi menga onam. Onamga hidoyat so'rab bir duo qiling deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga murojaat qiladilar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam: "Ey Allohim,
Abu Hurayra'nı onasını hidayet kılgın deyip dua kıladılar. Abu Hurayra bundan xursan bölgelerden onalarına Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin o kişi haklarda kılgın dualarını, başaratını veriş için üyüge şaşırdılar. Üyüge kelgelerde işini taklat edilir. İçkerden su tavuşu kelepken boladı. Onaları o kişinin kelgelerini bilip, o kişiye tohtap dur degen bir işareni kıladılar. Yani işin tagi de tur gün deydiler. Kegin romallarını uğrap çıkadılar. Abu Hurayra o kişiye başaratını bergülleri için o kişi şahadet kelimesini aytıp özlerinin İslamlarını ilan kıladılar. Bu halattan Abu Hurayra cüde xursan boladılar. Bunu haberini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e yetkizish için şaşırdılar gelip. Ya Resulullah sizni duayınızını Allah icabat kıldı, ona İslam'ını kabul kıldı dediler. Keyin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den özleri ve analarını Müslümanlar için mahbub buluşluğunu sorab dua kılışlarını iltimas kıladılar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Allah bu bendeçengini ve anasını Müslümanlar için mahbub kılgın. Ular için Müslümanlarını mahbub kılgın deyip dua kıladılar. Bu şüphayetteki adamlar sorarken sorulgen bana şu cevap buladı. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin duaları tufayli Abu Hurayra ve o kişinin anaları bütün Müslümanlarına mahbub buluşadı. Yani Müslümanlar Abu Hurayra'nı ve o kişinin onlarına muhabbet kılışadı. O kişinin rivayetlerini rivayet kılışadı. Hadislerini rivayet kılışadı. Yani ki Müslüman kişi var ki Abu Hurayra'ya elbette muhabbet kıladı. Yani bu sahabelerin içi de hususen Abu Hurayra'nı tutken makamlarını, yani bir uluğ makamlarını, yani bir ispatı, yani bir korunuşu desek buladı. Abu Hurayra'nı ilim babı dediği, hadis rivayet kılışları dediği cambazlıklardan teşkarı, ular mene otanelere yakışılık kılış, hususan otanelerin davetli geldikleri bunu uzağa vakit sabırkı geldikleri, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzurları gibi alakalı dua sonra geldikleri. Bundan keyinem, o şey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatlarından keyinem, ulamalarımız Abu Hurayra radıyallahu anhu onelere cüdeyem güzel münasebette bu gerlerini otanege yakışılık babları da keltirişedi sahabelerin hayat eden. Abu Hurayra radıyallahu anhu bir yumuşke kaçan üyden çıkmak çubeseler. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh ya umma, ey onajon. Siz meni yoshligimda qanday tarbiya qilgan bo'lsangiz, Alloh sizga shunday rahmatini yog'dirsin deb doim duo qilar ekanlar haqqlariga, o'z o'rinda onalari ham, ey bolam, seni men yoshim katta bo'lganida qandoq hurmatimni joyiga qo'yib xizmatimni qilayotgan bo'lsang, Alloh seni rahmatiga, mag'firatiga bulg'asin deb doimo duo qilar ekanlar. Rivoyat qilishlaricha Abu Hurayraning onalari juda ham keksayib qolib, ko'zlari ojiz bo'lib qolganda Abu Hurayra radhiyallohu anhu o'zlari toratxonaga, qazo hojatga onalarini ko'tarib olib olar ekanlar o'zlari. Boshqa bir hadisni Abu Hurayra rivoyat qila turib, bu hadisi mazmuni Alloh taolo ba'zi bandalarga har bir oddiy bandaga beradigan ajrini ikki barobar beradi deb ichida uch toifani aytib, ichida qul kishi agar Allohni farzlarini va hojasini vazifalarini bajarsa, buni ajrini Alloh ikki barobar beradi degan hadisni aytib, agar meni onam bo'lmaganlarida edi, qul kishi bo'lib dunyodan o'tishni orzu qilgan bo'lardim degan ekanlar. Bundan Abu Hurayra radhiyallohu anhu o'zlari juda ham ko'p hadis rivoyat qilishlari bilan birga o'sha rivoyat qilayotgan hadislariga amal qilishlarini qanday xohlaganliklarini bilib olishimiz mumkin. Shu o'rinda domla mana Abu Hurayrani onalarini islomga da'vat qilganlar haqida gapirdik. Ulamolarimiz ota-onani islomga chaqirish, ularga nasihat qilish bobida ham qanday bo'lishligini bayon qilishgan ekan. Hasan Basri ota-onasiga nasihat qilib, ularni da'vat qiladigan bo'lsa, agar ota-onasi ranjiydigan bo'lsa, o'sha joyda, ya'ni o'sha holatda qilayotgan nasihatini, da'vatini to'xtatish kerakligini bayon qilishgan ekan. Oyatlarni nozil bo'lishiga sabablari bor, sababi nuzul deyiladi. Hadisni aytilishiga sabab bo'lgan voqealar bo'ladi, bularni sababul vurud deyiladi.
Bugün biz o'rganayotgan hadisimizni ham shunday sababul vurudi bor ekan, uni aytib o'tamiz. Suvayd ibn Hanzala bir guruh odamlar bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni oldilariga ketishayotganda guruhlaridagi Voyl ibn Hujurni u kishini dushmanlari yo'lda ushab olishar ekan. O'sha holatda guruhdagi ko'pchilik Voyl ibn Hujurni o'sha holatdan chiqarib olish uchun bir uni oldini olish uchun qasam ichib yoniga tushish uchun imkoniyat qilish olmas ekan, ya'ni u narsani qilishmas ekan. Shunda Suvayd ibn Hanzala bu meni akam, meni ukam, ya'ni birodarim degan ma'noda qasam icharkanlar. Shu bilan haligi dushmanlarning qo'lidan u kishini qutqarib olar ekanlar. Keyin kelganlarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga buni bayon qilar ekanlar. Ya'ni ko'pchilik qasam ichishdan, o'sha odamni qutqarib qolishdan yolg'on bo'ladi degan ma'noda o'zlarini chetga olishdi. Lekin men buni bu meni akam yoki ukam deb qasam ichdim deganlarda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam to'g'ri aytibsan, rost so'ylabsan, u sening akangdir. Ya'ni musulmon musulmonning birodaridir degan ma'nodagi hadis, hozir biz o'rganayotgan hadisni aytgan ekanlar. Juda to'g'ri aytdingiz. Shuning uchun ulamolarimiz ham, mana faqih ulamolarimiz, boshqa ulamolarimiz o'sha qaroqchi, o'g'ri, talanchilarni qochqinidan uyiga yoki bir joyga musulmon bekinsa, mana shu hadisdan kelib chiqib, berkinsa, uni shu yerda bormi deb so'rab kelishsa, yo'q deb yolg'on gapirish faqat joizligini emas, balkim o'sha odamni jonini saqlab qolishligi uchun balkim bu yerda yolg'on gapirish vojib ham bo'ladi deb aytishgan. Hadisni davomida mana o'zingiz aytib o'tdingiz, keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga kelib, shunday shunday voqea bo'ldi deyishganda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam juda ham to'g'ri aytibsan, ichida sen eng rostgo'y ekansan. Haqiqatda al-muslimu akhul muslimi, musulmon musulmonni birodaridir deb mana biz o'rganayotgan hadisni keyin to'liq aytgan ekanlar. Domla, mana bugungi suhbatimizning mavzusi bo'lgan hasad haqida ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari bergan ta'rifni birgalikda tinglasak. Lug'at ilmini ulamolari hasad so'zini bir narsani shilish, archish ma'nosilarida ishlatilishini aytadi. Ana shu ma'nodan kelib chiqib hasdal degan so'zni ishlatiladi. Hasdal degani bizni tilimizga tarjima qilsak kana degani ekan. Hayvonga tushadi bu kana degan bir zararlik hasharot bor. Xususan ko'proq mollarga demak hujum qiladi. Shu borib qayerdan tishlasa tishlab oladi-da ko'chib chiqmaydi. Terini shiladi. Teshib turib hayvonning qonini so'rishni boshlaydi. Ana ular sekin-sekin ko'payib, oxiri borib hayvonni halokatga olib keladi. Ruhiy tarbiya ustozlarimiz aytadiki, hasad ham shunaqa deydi. Xudo ko'rsatmasin, qalbga tushib qolsa hasad. Xuddi kanadagi yopishadida uni butun xayrotlarini so'rib, nima halokatga olib boradi. Ruhiy tarbiya ustozlarimiz Imom Jurjoniy, Munaviy, Tahonaviy va boshqalar ta'rif qilishgan, ilmiy hasadni ilmiy ta'rifini qilishgan. Shularni hammasini qo'shadigan bo'lsak, hasad degani bir noqulay odam tarafidan boshqa bir kishiga yetgan ne'matni zavol bo'lishini, ya'ni ne'matni o'sha odamdan ketishini-yu uni o'ziga yetishini tilash. Birovga bir ne'mat yetibdi, men o'shinga yetgan ne'matdan achchiqlansam, jizg'anay bo'lsam, nimaga u ne'mat unga yetar ekan? Unda bo'lishi kerak emas bu ne'mat, menga kelishi kerak, nimaga unga bo'ladi degan da'voni qilsam, men hasadchi bo'laman ekan. Agar birovga ne'mat yetganda xursand bo'lsam, balansiga yaxshi bir ne'mat yetibdi, o'ziga buyursin, Alloh bizga ham o'shinga nasib qilganidan nasib qilsin desam, bu arabchasiga g'ibta bo'lar ekan, bizda havas deymiz.
balancaga havasim keldi degani ko'rib xursand bo'lgan uni holidan, ne'mat yetganidan. Shu bilan birga o'ziga buyursin u bizga ham shu ne'matdan Alloh bersaydi degan umid qilgan. Bu yaxshilik. Mo'min musulmon odam o'zini qay bir birodariga, dindoshiga yaxshilik yetsa, Allohning ne'matiga sazovor bo'lsa, xursand bo'lish kerak. Xuddi o'ziga yetgandek quvonish kerak. Ana shunga o'ziga buyursin deb duo qilib, shu bilan birga Alloh taologa dan menga ham shundan yetsa edi, birodarimga yetgan narsadan desa, bu havas bo'ladi, g'ibta bo'ladi, yaxshi narsa. Lekin birovga yetgan ne'matni ko'ra olmaslik, unga kuyunish, achinish, xafa bo'lish, o'sha ne'matni egasidan yo'q bo'lishini tilash va uni uchun harakat qilish, gap so'z yuritish boshqa narsalar, bu hasad dinimizda qattiq qoralangan katta gunohlardan bir gunoh hisoblanadi. Endi ulamolar yomon ma'nodagi hasadni ham 2-3 turlarga bo'lishgan va umuman aytishganki, o'zi biror kishi hasaddan xoli bo'lmas ekan, uni faqat payg'ambarlar bo'lishligi mumkin ekan, chunki ular Alloh taoloni o'zini fazli karami bilan ma'sum hisoblanadilar. Boshqa insonlarda qay darajadadir hasad baribir bo'lar ekan, tabiatida insonni hasad bo'lar ekan. Xuddi insonni tabiatida mol dunyoga, yaxshilikka bo'lgan fitriy muhabbati bo'lgani kabi, demak har bir jasad borki unda hasad bo'lar ekan. Faqat uni karamli kishilargina yashirib davolab, uni berkitib, uni ro'yobga chiqarmasdan yashab o'tishar ekan, ammo laim kishilargina uni tashqariga chiqarib nafslarini o'sha havoi nafslarga ergashib uni aytganini qilishar ekan. Shu o'rinda ulamolar hasadni 2-3 turga bo'lishgan. Eng yuqorisi mana har bitta kasalni darajalari bo'lgandek, boshlang'ich, o'rta, eng yuqori darajasi yoki yaxshilik fazilatlarini ham past qismi, o'rta, yuqorisi bo'lgani kabi hasadni ham 3 xil deyishgan ekan. Eng yuqorisi bu hasad qilingan kishiga birovga Alloh taolo bergan fazilat ne'matini yo'qolishligini xohlab, uni yo'qolishligiga so'zi va fe'li bilan harakat qilishi va uni ustiga bu o'sha fazilatni o'ziga o'tib qolishligini ham xohlamaydi, boshqa insonlarga ham o'tib qolishligini xohlamaydi va faqatgina shuni yo'q bo'lishini xohlaydi. Bu o'sha hasadni eng mazmumi, eng yomoni ekan. Ikkinchi bundan pastrog'i esa hasad insonda bo'lar ekan u, lekin bu o'sha hasadiga inson qo'yib berar ekan. Bu borib-borib haligi qo'yib bersa, o'zini ichidan chiqaversa, borib-borib bu o'sha imkon topgan paytda bu ham boyagi boshqa kishidan, demak o'sha ne'matni yo'qolishligini xohlar ekan u, lekin o'ziga bo'lishini yoki o'ziga bo'lishga harakat qilar ekan. Misol uchun sizda yoki falonchi kishida bu farqi yo'q, dunyoviy ishlarda bo'ladimi, diniy ishlarda bo'ladimi, falonchi ilmda muayyan yutuqlarga yetishsa yoki bo'lmasam dunyoda bir yaxshi oliy mansablarga yetishsa yoki muvaffaqiyat qozonsa, buni hammasiga hasad ko'z bilan qarasa, buni nima uchun bu yetishadi-yu men yetishmayman deb o'sha ne'matni yo'qolishligini xohlaydi va o'sha ne'matni o'ziga ko'chishligini, xohlaydi va ozgina shunga harakat qiladi. Uchinchi eng pasi bu, ichida inson hasad qilgan vaqtida so'zi yoki fe'li bilan buni tashqariga chiqarmaydi. Aksincha shu o'rinda mana mashhur 3-chi pog'onasiga payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadisda la hasada illa fitnataini, hasad faqatgina ikkita narsada bor deb aytdilar. Buni ulamolar endi bu yerdagi hasad ma'nosini havas deb tafsir qilishgan. Bu hadisni davomida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir kishini, birinchisi bu ikkita xislatdan bittasi, Alloh taolo bir kishiga Qur'onni bergan bo'lsa, Alloh taoloning Qur'onini yodlagan bo'lsa, uni ertayu kech tilovat qilsa. Tilovat degani ma'nosi biz biladigan oddiy tilovat emas, arablarda talayatlu degani bu ortkasidan ergashish degan. Nafaqat buni o'qish, balkim uni ta'limotlarga ergashish, uni hayotda tatbiq qilish, uni ertayu kech, demak uni hayotda tatbiq qilib, uni tilovat qilib borishi va qo'shnisi eshitib qolgan vaqtida buni menni ham, agar Alloh taolo menga ham shunaqa fazilat berganda men ham xuddi qo'shnimdagi ishni qilardim deganini aytganlar. Ikkinchisini Alloh taolo ba'zi bandalarga haloldan o'zini fazilatidan boylik rizqi bersa, u rizqni, u boyligini haq yo'lda halok qiladi deb kelgan ba'zi rivoyatlarda, infoq keladi, ertayu kech nafaqa qiladi. Va qo'shnisi yaxshi inson ko'rib, haligi bunga
sal havasi yoki sal hasad kelgan kishi bu narsaga yo'q bo'lishini orzu qilmaydi, balki agar menda ham shu narsa bo'lsa edi, men ham shu qo'shnimdagi harakat qilardim deydi va bunga payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mana shu ikkita xislatgagina havas qilsa bo'ladi, havasga hasadga arzigulik shu ikkita xislat bor deb aytgan ekanlar. Shu o'rinda Imom Ali karramallohu vajhahu ni nabiralari Zaynul Abidin rahimahullohni haqlaridagi bir rivoyatni keltirsak bo'lar ekan. U kishini oilalari u kishini baxil sanar ekan. Ya'niki mol dunyolarini oilalari uchun infoq qilmaydilar degan ma'nodagi bir o'ylari bor ekan. Vaqti soat kelib u kishi omonatni topshirib bu dunyodan ko'z yumganlarida u kishini yuvib, g'usl qildirib, kafanlab qabrga tayyorlash uchun kelgan g'assol u kishini orqalarida bir qadoq, ya'ni orqalari qadoq bo'lib ketganligini ko'radi. 2-3 kun o'tgandan keyin o'sha shahardagi 60 ta oila nafaqasi qolganligi haqida xabar keladi. Ya'niki Zaynul Abidin rahimahulloh o'zlari mollaridan olib yig'ib bir joyga to'plab tunda hech kim bilmaydigan paytda o'zlari orqalariga ortib o'sha molni tarqatib 60 ta oilaning nafaqasini qilgan ekanlar. Yukni o'zlari ko'targanlari uchun orqalari qado bo'lib ketgan ekan. Oilalari bu kishini baxil deb sanagan ekan. Aslida esa mana o'sha havas qilinadigan Alloh taolo bergan molni o'zining roziligi uchun halok qilgan shaxslardan bittalari bo'lgan ekanlar. Nomlab ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining chiroyli ta'riflari bor ekan, shuni birgalikda tinglasak. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni bir nechta oyatlarida hasad va hasadchilarni qoralagan. Hammamiz har kuni o'qiydigan suralardan Falaq surasida va min sharri hasidin iza hasad. Hozirgina qori damlalar o'qishib o'tishdi. Har kuni shuni o'qiymiz. Nimada bu? Tepada ko'p narsalardan, Alloh taolo xalq qilgan barcha narsalarni sharridan, tugunlarga dam solib odamlarga zarar yetkazganlardan hammasidan so'rab kelib oxirida yana har bir hasadgo'yni hasadidan ham Allohdan panoh tilayman deyapmiz. Demak, ana shunday balo ofatlarni ichida bu alohida bir ofat ekanda. Har kuni bir necha marta Allohning kalomi orqali panoh tilab turishimiz lozim bo'lgan balo ofat ekan bu. Hasadchilarni hasadidan saqlagin Alloh deb namozda o'qir ekanmiz har kuni. Alloh shuni bizga o'zi joriy qilib qo'ygan ekan. Ana shu yomon bir xislatdan, ana shundoq demak darddan mu'min musulmon odam qutulish harakatida bo'lishi kerak. Chunki hasad hasadchini ham, hasadchi yashab turgan jamiyatni ham halokatga olib boradigan omillardan bir omil hisoblanadi. Mu'min musulmon odam hasadga yaqin yo'lamasligi kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlarining hadisi shariflaridan birida aytadilarki, "Ma yastami'u fi jawfi 'abdin mu'minin g'ubarun fi sabilillahi va fayhu jahannam." وما يجتمع في جوف عبد مؤمن الايمان والحسد dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, mu'min bandani ichida Allohning yo'lida xizmat qilib chiqargan changdan ichiga kirgani yu jahannamni olovi jamlanmaydi. Ya'ni kim umrida bu yo'lda xudo uchun bir ish qilsa, mashaqqat cheksa, yo'l changitib changlarda dimog'idan, og'zidan ichiga kirgan bo'lsa, ana shu narsa u odamni ichiga jahannamni o'tidan kirishga himoya qilar ekan, jamlanmasa ekan, ikkovi bo'lmasa ekan. Xuddi shuningdek deydi payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam, mu'min bandani ichida hasad bilan iymon jam bo'lmaydi. Buni qarang, iymon bilan hasadni qarama-qarshi qo'yilyapti bu hadis-i sharifda. Allohning yo'lida harakat qilib, sa'y ko'shish qilib, mehnat qilib, Xudoning yo'lida savob ishlarni qilgan odam jannati bo'lishi lozim va o'sha chekkan mashaqqati uchun
ichiga kirgan changlar uni ichiga jahannamni o'tini kirishni saqlagani u bo'lsa, endi iymoni bor qalbda, iymoni bor mu'min musulmon insonni ichida hasad bo'lmasligi kerak ekan. Hasad bo'lmasligi kerak ekan. Boshqa bir hadisda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Laysa minni zu hasadin." Hasad egasi mendan emas. Meni ummatimdan emas. Men ularni tanamayman. Ularni menga keragi yo'q deganlar. Bu hasadni yana bir yomon taraflaridan biri, bu hasad qilayotgan kishi avvalambor Alloh taoloni taqdiriga go'yoki qarshi chiqayotgandek bo'ladi. Alloh taoloni mana iymonni asoslaridan bittasi, oxirgi asoslaridan bittasi bu usturlaridan, usullaridan, asllaridan hisoblanadigan qadarni yaxshi yomoniga rozi bo'lishlik. Balki Alloh taolo sizga oq rang, chiroyli jism bermagandir, boylik bermagandir, lekin siz bu narsani yaxshilik faqat bunda emas. Inson o'z fazilatlari bilan, taqvo bilan, o'zini yaxshi amallari bilan, xulqi bilan, mana boshqa hadislarda keladi, boylar, chiroyli kishilar yetmagan mansablarga, martabalarga yetishadi albatta. Shuning uchun birinchi o'rinda bu Allohning qazoi qadariga, taqdiriga noroziligi bo'lar ekan. Va hadislarda mana kelgan Imom Ahmad va Termiziy rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam yuqorida biz aytib o'tdik, bu inson borki hasaddan xoli emas. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi va sallam dabba ilaykum da'ul umam min qablikum al-hasad va al-bagdo. Sizlarga sizlardan avvalgi ummatlarni illatlari urmalab bilintirmasdan o'tdi, bu hasad va ko'rolmaslik dedilar. Boshqa bir hadisda aytdilarki, iyyakum wal hasad. Hasaddan juda ham ehtiyot bo'linglar. Fa innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatob. Bu hasaddan juda ham ehtiyot bo'linglar. Hasad insonning yaxshiliklarini xuddi o't, o'tinni kuydirib yo'qotib yuborgani kabi yo'qotib yuboradi dedilar. Va insonni o'zini o'zi ichini yeb borishiga sababchi bo'ladi. Shu o'rinda mana hasadni hozir yomon illatlardan ekanligini bayon qildik. Albatta shariatimizda hasad bo'ladigan bo'lsa, unga qarshi qanday kurashish kerak? Hasadni qanday yengsa bo'ladi? Qanday to'g'rilasa bo'ladi degan savollar bor. Savollarga ulamolarimizning javoblari ham bor. Biroq hasad kasalini qolgan. Hammamizda ham bor. Demak, shuni qanaqa yo'qotamiz? Buning uchun ulamolarimiz aytadiki, ikki tarafdan harakat qilinadi. Birinchisi ilmiy tarafdan, ikkinchisi amaliy tarafdan. Ilmiy tarafdan qilingan harakat shu narsani o'rganib, Alloh ko'rib turibdi, bilib turibdi, hisob kitobini qilib turibdi. Men hasad qilsam o'zimga yomonlik qilaman. Alloh bergan ne'mati u Allohning ne'mati, meniki emas. Men hasad qilsam ham beradi, qilmasam ham beradi. Hasad qilganim bilan undan bu narsa ketib qolmaydi. Demak, undan ko'ra gunohga qolmasdan hasad qilmay yuraveray deb o'zini o'zi tushuntirish kerak. O'zini o'zi tushuntirib, haqiqat haqiqatda shu. Haqiqatda shu. Birovga ne'matni Allohni o'zi beradi. Hech kim bermaydi. Alloh bergan ne'matni qanchaga davom etishini ham o'zi biladi. Agar hasadchini hasadiga qarab ne'mat beradigan bo'lsa, unga bermasligi kerak edi Alloh taolo. Hasadchini hasadiga qarab ne'mat ketadigan bo'lsa, u dunyoda hech kimda ne'mat qolmaydi. Hammasi Allohning irodasi bilan bo'ladi. Demak, hasadchi hasadi tufayli faqat o'ziga zarar qiladi xolos. O'zi jizg'anak bo'ladi, kuyadi, qon bosimi oshadi, sahr bo'ladi, yana nima bo'lsa bo'ladi. U yog'i Allohning irodasi bilan bo'ladi. Shuni hasadchi o'zi tushunishi kerak. Tushunib, qo'y bu behuda narsaga nima qilaman? Undan ko'ra buni o'rniga zikr qilay. Allohni eslay, o'zimni, demak, holimni yaxshilashini so'rab duo qilay bekordan, bekor boshqalarga bunaqa ishlarni qilmasdan deb. Mashoyixlarimiz mana shu narsani tushuntirish uchun aytadiki, hasadchi deydi, xuddi deydi, ko'r-ko'rona birovga tosh otayotgan odamga o'xshaydi deydi. Shu tosh bilan bir urib uni boshini yoraydi, bir tosh otsa deydi, toshi devorga tegib qaytib kelib o'zini bir ko'zini o'yadi deydi.
yana otsa ikkinchisini o'yadi deydi. Yana otsa, yana keyin boshiga tegib boshini yoradi, tuman o'zi tugaydi. Shu misolni keltirishadi ulamolarimiz. Shu ma'noda demak, inson Allohga bo'lgan aqidasini, iymonini baquvvat qilib, islomiy sifatlarni o'zida mujassam qilish va shu hasadga o'xshagan yomon sifatlarni yo'qotish kerakligini anglab, aynan shu hasadni foyda zararini o'zi ko'rish kerak. Alloh taolo bu o'rganganlarimizga amal qilib borishlikni o'zi nasib qilsin. Domla, bugungi suhbatingiz uchun tashakkur. Muhtaram muxlislarimiz, yanagi ko'rsatuvlarda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Thank you.